Xo'p, sotilgan va qaytgan avtomashinalarning 5-qismi 19-fevral 2023-yil yakshanba kuni. To'g'ri nech puldan qaytdi Lacetti? 7800. 7800-dan. Yili nechchi? 2009 avtomat. Mayli to'g'ajon, salomat bo'ling. Mana aziz obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining 5-qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 19-fevral 2023-yil. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlari zamon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelish hammalaringizga nasibimiz aylasin deb qolamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, Xudo xolasa qidirgan mashinalaringizni topasizlar. Harakat qilganmiz telefon nomerlarini, qaytgan mashinalarni telefon nomerini olishga. Qani, videoga marhamat, 5-qismi sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining 19-fevral 2023-yil. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Kimga agar chakman, fav, hov va yuk mashinalari, mikroavtobuslar va avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol China Motors kompaniyasiga murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p, Telegram chatlarimizga taklif qilamiz. Telegram chatimizga o'z mahsulotingizni sotish va sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Qo'shilib a'zo bo'lsangiz, xo'sh, hammasini shu yerdan topishingiz mumkin. Barchasiga Bek Buxoro kanalidan ko'rdim deb xarid qilgan mijozga chiroyli qilib skidkalari bor. Bek Buxoro kanalini Moskva va Moskva oblastida yashayotgan obunachilar diqqatiga, kim agar immigratsiyani to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirib chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsa, mana shuna komfort mashinalarni sizlarga taklif qilib qolamiz. Avtomashinamiz qulayligi zo'r, zaryadchiklar bilan jihozlangan. Qishni kuniga mana shuna komfort bilan mashina bilan borsangiz, umuman qiynalmaysiz. Narxlariga chegirma bor, kanal nomidan telefon qilgan mijoz uchun. Avtomashina zo'r. Akamiz Buxoroni farzandi. Sizlarga taklif. Gentradan so'raymiz. Aka, nech puldan qaytdi Gentra yaxshimiz? Sotildi, olindi. Nechiga oldingiz? 9600. 9600. Yil nechchi? 15. 15. Mayli aka. Salomat bo'ling. Mana 9600 ga 2015. Xo'p, mana Labo'dan so'raymiz. Bozorning ichkariroqidan kirib. Qani, nech puldan qaytdi Labo? Aka, nechidan qaytdi? Nechiga? 93 million gami? Yil 9300 ga. Yil nechchi? 23. 23 9300 ga sotilibdi. Nechidan qaytdi aka? Bu aka, kirdim chiqdim hozir. Ha, qayerga? Yo, davay, mayli. Xo'p, sariq Sparkdan so'raymiz. Qani, nech puldan qaytdi akalar? To'g'ri, nech puldan qaytdi mashin? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? 53'dan. 53'dan qaytdi. Yil nechchi buni? 12. 12 mi? Telefon nomeringizni ayting, to'g'ri. Telefon 91 bilan. 91lik. 084. 084. 2887. 2887. Kanalimizga qo'yamiz, agar xaridor bo'lsa telefon qiladi. Sog' bo'linglar, mayli. Sariq Spark egalaridan zo'r, holati ideal ekan. Akamatingiz nechchi puldan qaytdi? Yo, bozor savdo qildimi? Nechini ko'rdi? 2600. Yil nechchi? 10. 10 mayli aka. 10-chi 4600 dan qaytibdi. Matiz best. Aka, nech puldan qaytdi yaxshingiz? 17 milliondan. Yili nechchi? 94. 94-yil koreyski 17 million so'mdan qaytibdi. Olib chiqinglar aka, qo'yib yuboramiz. Sog'ligingiz yaxshi bo'lsin. Yo. Ketopdi video. Xo'p, Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Aka, nechidan qaytdi yaxshimisizlar? 7200 dan. Yil nechchi? 15. Telefon nomerini aytsangiz, ayting. 90lik ular. Ayting. 298 2966. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mayli aka. Salomat bo'linglar. Mana. Stalnoy Nexia 2. Mokra asfalt. Xo'p, ana endi. Nasıl bo'lsa. To'g'ri, nech puldan qaytdi Matiz? 4000. 4000 dan. Yil nechchi? 12. Telefon nomerini aytsangiz, aytinglar. 90lik. 718. 01. 54. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqasizlar. Men tanib bo'ram, to'g'ri. Men tanib bo'ram. Mayli. Salomat bo'linglar, oq yo'l. Xo'p. Matizdan so'raymiz.
Aka ben sizin içinden kayıt yakışınız. 5600'den yıl neçe? 17. 17 yıl 5600'den kayıttı. Hıh. Aka numa dünyanı buzup gelesin. İçinden kayıttı. 1400 ge vermez. Yıl neçe? 21. Mayla aka telefon numarası aytasın da? 90'lık. Aytı. 614 44 99. 12000'de yürgen. 12000'de yürgen. Kimge makul bolsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 3. Akalar neçidan qaytdı? Neçidan qaytdı aka? Ha? Neçiga olandı? 4100. Yıl neçe? 9. Mayla. 4100 ga olinibdi 2009 yil. Shu Matiz avtomashinamiz mana. Xo'p, Lacetdan so'raymiz. Aka nech puldan qaytdi Lacetni? 7900. Yil necha? 2010. Mayli aka, salomat bo'ling. Lacet 2010 7900dan qaytdi. Matiz nechidan qaytdi akalar? 31 sotdiga. 31 million so'mga sotildi. Yil necha? 2009. Mayli. Sariq. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Nech puldan qaytdi? 7000 dollar. Oldiz. Yil necha? 12. Barakasını versin. Matiz neçidan qaytdı aka? 3300'dan qaytdı aka. Yili neçə? 2006 3300'dan qaytdı. Bir tane bor. Benzin yəmi? Telefon nömrəni aytsanız ayting. Ha, uje xaridor çıxanda. Ha, ya maşınca zör ekan da, agar nömrə qoysak ketadi. Mana maşınçanı tamaşa qılınız, zör holatda ekan. Xoş, mana izobunaşlar, siyomka jarayonlar ham davom etmoqda. Bana şu Nexia kesin. Hop. Gentra'dan kursatıp kutamız. Aka neç puldan kayıttı Gentra yakışımız? 13.000'e beyle var. 13.000'e. Bozor neçini gördü? 12.300. 12.300'a. Yili neçe? 20. 20. Telefon numarası siz aytın. 90 712 303 23. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mayli akajon, salomat bo'ling. Jentorka. Xo'p. Aka nechidan qaytdi yaxshimiz? 38'dan. 38'dan qaytdim. Yil necha edi? 2004. 2004. Mayli aka. Salomat bo'ling. Aka, Lacetti nechidan qaytdi yaxshimiz? 8 bo'lsa beramiz. 8 bo'lsa beramiz. Assalomu alaykum. Bozor nechini ko'rdi? 7800 geçe böyle. Yili 10 mi 11 mi? 10 hak ya. 10. Telefon numarı zaten. 99 216 087. Bana şu telefon numarıyla galo kaç kasla. Mayla ki. Metanı bor ha? Ha ha. Bana. Kim ge makul besa? Galo kaç kasla. Doğun hiç buradan kayıttı. Nexia yakışmışsınız. 5000'den yili ne için? 2008. Mayla ki. Can salamat bölünler. 2008 inç yıl 5000 dolardan Nexia bir. Damazdan söyleyemiz. Aga neçiden kayıttı yakışınız? Sağ olun. Bir paçkadan yıl neçe? 22. Mayla ka salamat bileyim. Hıp hıp. Mayla. Hiç kuldan kayıttı aga. Bir paçka yıl 22 mi? 22'nin okuru bir paçkadan kayıttı. Togo neçiden kayıttı? 7'den. 7'den yıl neçe? 15. 15. Mayla togo. Neçiden kayıttı aga yaşınız? 8700. 8700'den yıl neçe? 20 mayla. 20 yıl 8700'den kayıttı. Matiz'den söyleyemiz. Söyleye kolamız. Matiz'den. Neçiden kayıttı aga yaşınızlar? Oğluzlar mı? Kaçak oğluzlar? 4000 yıl neçe? 9. yıl 4000'e olunuptu. Bana. Olunuptu 4000'e 9. yıl. Aka neçiden kayıttı yakışmışlar? Sottik aka. Neçige? Bir paşkaga. Yile? 16. 16. Barakasını versin. Bana.